Arashon 101 kanalining obunachilar. Obunachilar, yakka barra qo'zi barra sezon boshlandi. 2026-yil. Xo'p, 23 fevral, 3 fevral hafta kuniga dushanba obunachilar. Narxlari вообще qulaydan. Obunachilar, kimga nechta yetkazib olib beraveramiz. Soni 25 ta bitta obunachilar. Bugun ertaga bilan kelib tushdi. Narxlari вообще qulay variantda. Obunachilar. Mana 10 ta qo'chqor 15 ta qilibdi. Qo'y qilgani вообще dahshatlari obunachilar. Yemoq ichmog'i zo'r. Quloqlari bitta, birata kesib kesib yo'q. Obunachilar, hammasi bitta, bitta cho'ponni qo'yi. Bitta en. Narxi вообще qulay, narxlari. Narxi juda qulaylari. Bir joyga olamiz deganlarga 2 million 600 mingdan yakkalabga bo'lsa kelishamiz obunachilar. Menga 4 ta, menga 5 ta, menga 6 ta, 10 ta desa, shunday ajratib video qilib tashlab beramiz. Ichida ikkita 2 million 400 mingdan chiqarib beramiz. O'zimiz tanlab, o'zlari tanlab olishsa 3 milliondan tanlab olishaveradi yoqqan obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa qo'zilar siyroq. Obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz obunachilar.